Internet ijtimoiy tarmoqlarda firibgarlik bilan bog'liq holatlar qayd etilayotgani hech kimga sir emas. Afsuski, aksariyat holatlarda fuqarolar yolg'on aldovlarga ishonib, shaxsiy ma'lumotlarini mutlaqo begona shaxslarga taqdim etib, kiber jinoyat qurboniga aylanib qolishmoqda. Qarshi xalqaro universitetida o'tkazilgan uchrashuvda mobil aloqa vositasidan to'g'ri foydalanish, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlar, Telegram, Messenger bugun kiber jinoyatchilarning asosiy vositasiga aylangani qayd etildi. Ishtirokchilarga oylik doirasida 13 turdagi tanlovlar o'tkazildi. Yotgani, har bir tanlovlarda ishtirok etish shartlari va tartibi to'liq tushuntirilib, g'olib va sovrindorlari munosib taqdirlanishi haqida ham ma'lumotlar berildi.